Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari va Usta Tohir YouTube kanali a'zolari, nasib bo'lsa, kimga reklama xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, 12 ta viloyatdan butun O'zbekiston bo'ylab qabul qilamiz. Ishlab chiqarish va usta akalarimiz biz bilan hamkorlikka taklif qilamiz. Sababi kanallarimiz qurilish kanali katta, 150 mingga yaqinlashgan. Hunarmand TV YouTube kanalimiz va Usta Tohir YouTube kanalimiz 90 mingga yaqinlashgan. Aktiv o'sha bemalol murojaat qilaverasizlar. Obunachilarimiz hammasi ko'p yildan beri ijod qilamiz. Telegramga 10 tadan ko'p gruppalarga o'sha reklamangiz plyus bonus sifatida qo'yib beramiz. Va Instagramga ham 40 mingga yaqinlashganmiz. Nasib bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 5 may sanasidan nasib bo'lsa, o'sha reklamalarni qabul qilishni boshlaymiz. Agar viloyatdan bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha video formatda bizga tashlasangiz, o'sha kelishib, barchasini tushuntiramiz. Qanday tartibda reklamalar qo'yiladi, qanday bilan hammasini aytamiz. Ekrandagi raqamlarga WhatsApp, Telegram bog'langan, aloqaga chiqing va o'sha biznesingizni biz bilan rivojlantiring. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nimadir sotilsa, sotiladigan narsalar bo'lsa, bemalol katta kanallarimizga qo'yib beramiz kelishtirib. Birinchi reklama qo'yganlarga juda ham katta bonuslarimiz bor. 50% chegirmada qilib beramiz. Narx-navolar juda ham yaxshi. Aloqaga chiqaverasizlar. Hammani topganga Alloh baraka bersin. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Reklama qo'ydirmoqchi bo'lgan aka ukalarimizga ham jo'natib qo'yasizlar. Rahmat barchaga.